Ana bugün birinci yoral Farg'onamiz bozori ana. Markaziy bozorimiz chetda hozir. Bozor. Şu pazarımız. Ne pazar? Ne pazarımız? Yok kış gelirsin. Tamam. Mana olinglar aka. O'zbekiston ham sen privet. Qo'y gapiring biramiz deb qo'ylar. Kimga? Ruschada o'sha do'stlarimiz ko'radi so'ragan. Qatta. Rossiyadagi do'stlarimiz. Sen privet. Мы с Узбекистана, как говорится, город Фергана. Приглашаем вас в гости. Ну пусть только после карантина, желательно. Хорошо. Летом приезжайте, все у нас фрукты готовы будут. Спасибо. Mana kalbasalar, nonlarimiz mana. Mana lepushki nashi. Mana Farg'onamizning nonlari mana shirmonga o'xshaydi. Mana nonlarimiz. Farg'onamizning. Mana patirlarimiz. Ana katlama. Kitob pomnit, nashi katlama. Katlarimiz. Pomnit kitob katlama nashi. Tayyor bo'lib keladi shuni. Haqiqiysi shu. Ana qatir nonlarimiz. Qarang, gullari bir-biridan chiroyli. Это наши фергановские. Тут вам буханки. Мана нонларимиз бир-биридан чиройлик. Mana qatlama nonlarimiz, mana kitob pomnit. Daje qatirda telefon nomerlari bor mana. Nonlarimiz mana. Mana guruchlarimiz osh bo'lib, devora guruchlar mana. Oshga mana. Eng zo'r guruchlarimiz lavr. Mana cho'ng'ira guruchlari mana. Choyxona bo'lib. Lavr. Mana bu choyxonaniki mana eng zo'r nomi nima? Choyxona ekshavli ana javdari mana. Kto pomnit nashi devora Refi. Bu Xorazmlardir mana. Mana lazer guruchlarimiz mana Xorazm. Rishton lazeri. Xonobod devrasi. Mana nonlarimiz mana patirlarimiz. Chiroyli patirlar. Mana bitta patirda 10 kishi to'yadi. Yaxshimisiz opa? Mana nonlarimiz. Mana yana chiroyli patirlarimiz mana. Oho mana. Bu 20 kishi. Bu qancha bu katta patir? Qaray mana.
Ого, даже 20 человек можно. Qancha bu katta patropa? 30 000 25 000. Birisi 30 000, birisi 25 000. Ana. Oh, bozarda en katta patropa. Bozarda sami, balşoy. Patir, naşi bozarda. Dostlarımızga, görüşelim. Gepirsiz bir anasını koyarsın mı? Salam dostlar gadim. Salam deyin bana, gepirgiş kesin. Salam dostlar. Bana, patırlarımız. Karayın, onu da kütarıp görün. Ana. Oy. Poyel. Mana patırlarımız. Oh, oh, mana bundan ham kattalari mana. Mana patırlarımız. Çıralı patırlarımız bana. Beğendi. Kralçılık büyümlerimiz bana. Hayır. Bana sürprizler. Bana bizi bozarlarımız. Olmalar bana kovunumuz kitap hoşçakalın bana. Kovunlar bana. Merhamet. Ya kulpunu yan bırak yankı. Ana kulpunu aylar. Kulpunu yemiz bırak yan bana. Onarlar. En zorudan bana. Yani bakmalda olmasa bana. Kuvamızı kızıl kandır onarlara bana. Düğü açış mı? Düğü açış. Karası unsal açı. Bu boyke mi olma? Boyke. Boyke bana olmamız. Kripson. Kripson. Kola mıydı? Simriyemiz. Halvalarımız bana uzun samsalar bana sakıngenler bosa bana damaşni samsa. Halvalarımız. Bana kokanski halvalar bana. Haa bana arsa bor. Kokan halvası. Halvalarımız bana. Ana nollarımız. Ana noklar, olmalar, kovunumuz var ekan mana. Ana kovun. Mana ziravorlarımız endi oshga. Mana oshga solgani mana ziramiz mana. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Mana nima kerak bo'lsa bor mana guruchlarimizni zo'rlari mana. Bu lazer a? Lazer guruch. Bu devzira. Osh qiladiganlar bo'lsa marhamat mana. Bu qaytib kelib mana lazermi bu yo? Ha, lazer guruch. Guruchlarimiz, maytta mana. Kitob pomlid bizning qurutlarimiz mana. Mana qurut. Sog'inganlar bo'lsa mana qalampiri bilan bir rixoni bilan mana qurutlar qana qilib beraylik. Sog'inganlar bo'lsa mana qurutlar do'stlarimizga ko'rsatganim. Olish bepulmi? Mana hammaga salom. Kim qurut sog'insa kelib mana olaveradi bemalol. Mana bozorlarimiz. Ha bitti. Köçe bana. Kim haklıydı? Köçe. Kıştan lazırı. Hoş. Bana bozarlarımız. Aman arsa bor.
Lazer Xorazm, Lazer Rishton. Mana Cho'ng'ara. Devdira Xonobod. Televizyonga chiqaraman. YouTube'ga kanalga. Bir narsa deb qo'yasizmi do'stlarga? Atrofda do'stlarimiz ko'radi. Bu qanaqa guruch bu? Lazer. Lazer. Cho'ng'ara. Cho'ng'ara lazerlar. Mana kim oshga mana soda tayyor 40lik. Kilosi qancha to'g'rilgan opa? 5000. Ana osh qilgani bemalol. Mana endi shu bozorimiz mana. Mana yeringoqlarimiz qancha ekan yeringoqimiz? 20. 20 ming ekan mana limonlarimiz. Donasi qanchadan kilosi qanchadan limon? Kilosi 20 ming. 20 ming mana kilosi limonimiz. Mana o'zimizda Toshkentdagi limonlar. Salatlar mana. Rakskaga salatlar mana Farg'onaniki, Ferganovskiy. Bu xey bo'lsa kerak-a? Xey mana. Qo'zqari. Mana. Qayerli bu? Qayerli bu? Yaqlashayotgan bu bodring, go'shtlik. Ha, bodringniki bu. Bu qorin. Qorindiki. Mana salatlar. Mana salatlar Farg'onamizniki. Mana chiroyli ishtahani ochadi. Salat mana zakskalar. Karam mana. Mana karamlar. Bu ham xey ekan mana. Kel opa salat beraylik deb kelinglar. Mana salatlarning eng zo'rlari. Bu qanaqa salat ekan bu? Dengiz karami. Oo, dengiz karami ekan mana. Bu nima? Bular yana aloyib. Bitta mana endi qo'ziqorinlarimizdan bor ekan. Qo'ziqorim qanaqasi bu? Qo'ziqorim. Yeshik. Tomonlari hammasi salat. Mana bozorimiz. Farg'ona bozorimiz mana. Tomoni salatlar. Mana bodring. Turib oltaroqniki mana. Oltarq turibdi. Xalefov. Yaxshimiz. Charchamayapsizmi? Mana oltarq turiblari. Oltarq sholg'omlari. Xohlaganlar marhamat. Mana nima chiqib ketyapti chiroyli bo'lib. Turib qancha sholg'om qancha? 2.5 turibdi 2000. Mana 2000 turib. Mana bu ham oltarq turiblari mana. Mana mazasi chiqib ketyapti chiroyli bo'lib. Sholg'omlar. Mana bu ham oltariq turibmi? Oltariq turiblari mana. Mazasi zo'r. Mana turiblar. Ajoyib. Mana nimalarimiz chiqqan. Mana uji svejiy nimalar chiqdi mana. Svejiy karam. Va svejiy bodring emas mana. Rediskalar. Karamlarimiz. Rediskalar mana. Rediskalar qancha ekan bir bog'i? 2000 ana, zo'r-ku. Ana pomidor qoqi 2 to'p pomlit mana. Hamda sho'rvaga. Ana qalampirlarimiz. Mana qalampirlar. Oldin shunday bo'lar edi. Mana bu pomidor qoqi. Sushonli pomidor. Bu karam mi opa bu? Yangi chiqqanmi yo? Qanaqa? Ey, mana karamni zo'r sorti. Olgar fikrlar. Mana bozorlar. Yo'llar mana. Bolgarovskiy. Yarim
Mana ko'katlar chiqibdi mana somsaga. Bu baklajonni qurgani mana. Yollar 2000 so'm. Ana otamiz ha. Do'stlarimizga atrofda yurgan do'stlarimiz. Привет. Как здоровье? Всё нормально? Дай бог, чтобы у вас всегда всё было нормально. Счастливо, чтобы было. Как считали, чтобы у вас всегда удача была? Келинглар. Келинглар, Ўзбекистонга соғ-саломат етиб келинглар. Рахмат, соғ бўлинг. Do'stlarimiz ko'radi atrofda. Bozorlarda ham olingdi yo'qdi mana. Mana o'rtalar oq turib, beli redka. Bo'ldi. Bu ham shirin bo'ladimi? Mana uzumlarimiz, oltariq uzumi bo'lsa kerak. Yana bormi boshqa joyda uzumlar? Uzumlar mana. Siz chiqib ko'ring, olmalarimiz chiqadi o'zi. Ana olmalarimiz ham. Anor. Mana qulponoy o'zi chiqibdi mana. Mana qulponoy. Qulponoylar. Uzun bu Maxim bo'lsa kerak. Maxim bu. Bu Mercedes. Bu Husayna. Ay seveci uzumlar. Ana Farg'onamizni bozorimizni. Seveci uzumlari. Mana uzumlarimiz mana qishda ham seveci bo'lib turibdi mana. Shupini sop qo'yadi. Ana itta suv bilan turaveradi mana. Kilosi qancha uzumlar? 60 mingda. 60 aka mana 60 ming xolos. Behimiz mana. Onorlar, o bittasi 1 kilo chiqadi. Mana ana chiroyli patrlarimiz shu mana. Omon bo'ylar. Sog' bo'ylar. Mana chiroyli nonlarimiz mana. Shu bugun Farg'ona bozorimiz. Ko'rganlar mana like qo'yinglar. Like stavite. Shu budim syomka zdelat, sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Mana Farg'ona bozorimiz.